Naqd pulga 8100 da. Naqd pulga. Xudo xolasa trailerda yana kelyapti aka. Kamroq pulga chiqadigani bormi desiz mana? 2000 dollar bilan kelishadi. Ish to'lovi 2000 dollar bilan chiqadi. Bitta bora buni. Bu benzinda aka. Hop. Buni boshlang'ich to'lovsiz ham desa bo'ladi. Boshlang'ich to'lov bankka qilinmaydi. Faqat oformlanish xarajatiga xarajat qilinsa mana kelishsin. Qancha? Haligi bir xil joylarda ko'rib oldim. 2000, 1300, 1500 ham ko'rdingda Instagramlarda. Barchaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Kech bo'lishiga qaramasdan Akolta Auto, ya'ni avtokreditga yetib keldim. Xudo xohlasa sizlarga bir chiroyli video rolik tayyorladim. Ma'qul kelsa, o'zingizga yoqsa, qanaqadir savollaringiz bo'lsa, bemalol ekrandagi nomerlarga qo'ng'iroq qilasizlar. Afsona TV'dan chiqdim deb bonuslarga yoki skidkalarga ega bo'lishingiz mumkin. Faqat Afsona TV'dan chiqdim deb. Ko'pchilik opisaniyadagi nomerlarga chiqyapti. Yo'q, akalar, ekranda nomer qoldiraman, ana shu nomerlarga chiqinglar. Bemalol qo'ng'iroq qilsalaring bo'ladi. Mana soat 9 bo'lishiga qaramasdan akalarimiz nima dedi? Ish faoliyatini davom ettiryapti. Qiziq bo'lsa, kelaverasizlar. Adresimiz O'zgarish Mo'sidan kelamiz, akalar. Sergeli mashina bozorini yetmasdan mana bu yerda Akuka Auto Center. To'g'rimizda Metan zapravka bor, o'zi bu yog'imizda mana Mega Megavan deyap sentr. Mana shu yerga kelishlaring mumkin. Qanaqa mashina so'rasalaring, hamma mashinalarimizdan bor. Mana akamiz shu yerda xudo xolasa ozmi ko'pmi yordam qiladi bir chiroyli qilib. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalom aka, yaxshi kelib oldingizmi? Chartamasdan, ferivallardan o'tib keldingizmi aka? Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana bugun xudo xohlasa Islom akam bilan navbatdagi mashinalarimizni obzor qilib beramiz. Mana 14 may bugun 20:36. Mana aka. Xudo xohlasa chiroyli qilib, chiroyli bonuslarni, yangi kelgan mashinalarni, grafiklarni, to'liq ma'lumotlarini berib boramiz. Xudo xohlasa, bizni kuzatishda davom etsin. Mana Akuka Auto'da. Juda chiroyli ko'rinmay ekan aka. Ha, xudo xohlasa, mana oilaviy salonda bu aka. Ha. 5ta Akuka ochganmiz. Buni aka? Ha, 5ta Akuka ochganmiz. Robotlarni nolovkalarni olib ketishasiz aka. Mexanikalar aka, avtomati ham bor. Bu endi kranni nari tomonida ham bor, salonda orqa tomonda. Aylana mashina aka. Hamma joyda mashina, trailerda kelayotgani ham bor. Bugun sal ettaroqni video boshida so'rayin. Bu yerda rabochiy mashinalar bormi? Bor aka. Yurgan probegi bor. Yurgan probegli mashinalarimiz har doim mana salonimiz orqa tomoni yoki nari yon boshida bo'ladi. Eng qizig'i sizda aka, mashinani tashlab o'rniga boshqa mashina olib kelsa ham bor aka. Albatta aka, bunaqa mijozlarimiz nihoyatda ko'p kelyapti. Eski mashinasini beryapti. Trading xizmati, ya'ni eski mashinasini bahosini kelishyapmiz. Yangi mashinaga almashtirib, xohlasa qolgan naqd pulda davlata qilishyapti, xohlasa Cherez bank qilib o'zlari xohlagan bankdan yoki biz taklif qilgan banklardan xarid qilib ketyapti mijozlar. Asosan qaysi banklar bilan ishlaysiz? Asosan hozirgi kunda Capital Bank bilan ishlayapmiz aka. Ha, Capital Bank bilan. Qaysidan boshlaymiz aka? Xohlagan mashinangizdan boshlaymiz aka. Avto salonda oldidagi mashinalardan boshlaymiz. Bo'ldi akajon, mana keldik. Mana xohlasangiz oq kobiltdan boshlaymiz. Avtomat korobka 2024, bez probek, ABS, hamma narsasi bor, 0 da. Aka, mashinalarimiz perigon bo'lib kelmaydi. Hammasini o'zimizni shaxsiy trailerimizda olib kelamiz. O'zimizda. O'zimiz trailerda olib kelib, o'zimizni kanalimizda e'lon qilib boryapmiz har trailer kelganda. Yangi mashina. Yangi mashinalarini biz salondagi olgan o'sha probegi bo'ladi. Bo'ldi. 83 km ekan. Ha, 83, 50, 60, 70, bir xilgilari 11 km da ham kelyapti aka. Avtomat ekan bu aka. Avtomat korobka. Full bu. Full. Xo'p. Nech pul bilan chiqarib berasiz aka buni? Bularda aka 3400 dollar boshlang'ich to'lov bilan, oy-moy to'lov 313 dollardan. 5 yilga. Hozirgi tanishtiradigan grafikimiz 5 yilga. Toshkent shahar, Toshkent viloyat, Sirdaryo, Jizzax, Samarqand, Buxoro, Navoiy, Qashqadaryo, Surxondaryo viloyatlariga bo'ladi aka. Vodiy, Xorazm, Qoraqalpog'iston Respublikasiga boshlang'ich to'lovi ko'proq bo'lsa, ya'ni mashinamiz tan narxida 30 yoki 40% boshlang'ich to'lovi bo'lsa, hamkor bankdan Somovoy avtokreditni 5 yilgacha qilib beramiz. Hamkor bankdan. Hamkor bankdan 2020 yil mashinadan tevalarini faqat. Ularini call centerimizga, ya'ni ekrandagi nomerlarga telefon qilib bog'lanishsa, xudo xolasa ma'lumotlarini bolalar beradi. Hammasi bo'yicha ma'lumotlarini e'lon qilamiz aka. Xudo xohlasa. Mana Cobalt'imiz naqd pulga xarid qilamiz deysa 13000
300 dollardan beramiz aka. 13300 dollardan. 13300 dollardan. Naqd pulga? Naqd pulga. Avtomat full. Avtomat full oq rangi. Ha, qorasi bas. Qora ranglarini yana arzonroq beramiz. Nima arzon? Albatta aka. Oq rangi. Aka negativlar yozadi. Faloncha akamda muncha turibdi, pistoncha akamda munchadan naqdi. Xo'p, o'sha faloncha akamizda oq rangi shunchami narxi? Ha, so'rash kerak. So'rash kerak. To'ppa to'g'ri. Endi bittami, ikkitami, nechta so'rash kerak? 50 ta bo'lsa hamda rangini. Ha, bu gikikki rangi mana aka. Aha. Naqd pulga aka 13150 dan beraman. Avtomat bu yer. Avtomat 4-inch paysa rangi gikikki mokri. Mokri asfalt. Mokri asfalt. Avtokreditga qancha bo'lib chiqadi aka? Avtokreditga 3300 dollar boshlanish to'lov, oyma-oy to'lov 313 dollar. 313 dollardan aka. Mana boshlanish avtokreditda ham boshlanish 100 dollar. 13150 dollar bilan chiqadi. 13150 ga naqd pulga kelib xarid qilishaversin. Avtokreditga Afsona TV'dan chiqqanlarga naqd pulga boshqa sal boshqacharoq Cherez Bank hisob-kitobimiz sal boshqacha bo'ladi. Kelishsin, batafsil u bo'yicha yana ma'lumot beramiz. Aka, shu bitta savol kelib qoldi. Qarang, hozir bu yangi avtomobil, to'g'rimi? Avtomat yangi. Endi menda 18 Cobalt bor. Albatta. Shuni yangi qilmoqchiman. Kelib, ustiga barter qilib, qolganini berib ketsam bo'ladimi? Naqd pul berasiz. Mana keldingiz, mana shu mashinangiz 18-yil deb hisoblaylik. Hop. Keldingiz. Mashinangizni pulini chiqardik. Aha. 8,5 mingmi, 9 ming dollarmi, misol mexanika bo'lsa-da, chiqardik. Qolgani razistasi necha pul qolyapti? 3 mingmi, 4 mingmi, o'shani naqd pulda to'lov qilasiz, sraz nomiga o'tkazadi. Nari eski mashinasini generalni davenis qilib olib qolamiz. Olib qolasizlar. Bexijolat, bemalol. Mashinalarni mana kraskalari bo'yicha bir xilgi mijozlar keladi. Internetda ko'rib oldim. Boshqa salonlarda ko'proq kraskali bor degan nimalar ham eshitib qolyapmiz-da ma'lumotlar. Islomaga shu o'rinda mana sizga mana shu avtobloger hisobida bitta savol bersam bo'ladimi? Bo'ladi aka. Aka, UzAuto Motors'da yiliga necha yuz mingta mashina chiqadi? Qanaqa mashina endi masalan? Mana Cobalt, Gentra, Nexia, Damas, Labo bo'lib UzAuto Motors'da Malibu, Trek hamma narsa bo'lib necha yuzta mashina chiqadi bir yil davomida? Uni men bilmayman to'g'risi, lekin. Bir yil davomida. Bir yilda o'rtacha hisobingiz bo'yicha qancha chiqadi? Chiqadi bir 50 ming, 60 ming. Aka, 300 ming ta mashina chiqadi. 300 ming chiqadi. 300 ming ta mashina chiqadi. Yiliga 300 ming ta Xorazm bilan Asaka zavodimizdan 300 ming ta mashina chiqadi. Vobshe, Xorazmda Damas bilan Labo chiqadi. Damas bilan Labo Xorazmdan chiqadi. Undan mana Cobaltimiz yiliga 80 ming ta, 90 ming ta chiqsa, Labomiz yiliga 24 ming ta chiqadi xolos. Yangilik olib kelib qo'yasiz aka. Ha, yangilik bor aka. Ha, gap yo'q. Buchi bu aka, bu qancha bilan chiqadi dedi. Mashina ham aytib ketgan aka, mexanika ekan. Mexanika korobka. Aka, nimasi bo'yicha? Yevro bo'lsa aka, bizda aldash yo'q-a, yevroni. Yevro emas. Unaqa narsa yo'q-a. Ha, style. Bu mexanika korobka aka. 2 yevrolar bo'yicha ham beramiz. Aka, boyagi savol bo'yicha nima qilyapman? 300 ming ta boshda chiqadi. Xo'p, hamma joyda mana atrofda salonlar bor, bilasiz. Hamma joyda bozor bor, boshqa bor. Kraskasi bo'yicha aytmoqchiman, xolos. Xo'p, o'sha salondagi odamlar yiliga 10 mingta mashina sotar. Faqat mendan boshqasida kraskasi bor deganlar uchun aytayapman bu gapni. Maylimi aka? Nimaga 290 mingta qolgan mashinaning kraskasi bormi? Yo'q, hammasida bo'lmaydi. Ha, ana, chiqishi mumkin. Ba'zida. Ba'zilarda mingtadan bitta bo'lishi mumkin, to'g'rimi aka? O'zlari uchun, ha, klientlar kelsin, o'zlari uchun klientlar ko'rsatib olsin. Sizda bor-ku aka, hamma tekshiruvchi. Menda tekshiruvchi bor. U mana tekshiruvchi. Ha, olayotganda o'zinikini. Xo'p, olib ketdi mashinani. O'g'ilchasi yo jiyani kimdir, akasi, ukasi oilada minib turib, bir joyini shilib turib, akaga bildirmay so'kadi deydi. Qildirib qo'ysa, keyin sotayotganda mash salondan olgandim. Mana mana bitta kraskasi chiqib qoldi desa. U to'g'ri narsa bo'lmaydi-ku, to'g'rimi aka? U narsa hammaning oilasida bo'lgan narsa, to'g'rimi? Albatta, albatta. Mana mashinalarga o'tadigan bo'lsak aka, 2024-yil 5 probek mexanika. Style varianti. Boshlang'ich to'lovi aka. Bonusga polik so'rab beramiz. Poligi bor. 3150 dollar. 3150 dollar mexanika. Mexanika korobka. Hamma xarajat ichida. Oylik to'lov qana? Oylik to'lovimiz 290 dollardan. 290 dollardan ekan akalar mana. 3150 ichida GAISI ham, notarisi ham, zapreti ham, sug'urtasi ham, bank konsaltingi ham hammasi kirib ketadi. Aka, yana obunachilardan hammadan bitta narsani iltimos qilib qolamiz. 10 minglik mashina oldi, boshiga 3000 dollar berdi. 7000 dollar qarz bo'lmaydi.
9000 yoki 9.5 ming dollar qarz bo'ladi. Taniga kirmaydi bu, to'g'rimi? Taniga kiradi, ma'lum miqdorda sum kam kiradi. Shuni kelsa, grafikda yigitlar tushuntiradi. Batafsil ma'lumot beradi. Majburiy emas. To'g'ri. Kimgadir ma'qul kelsa oladi. Naqd pulga olaman deysa, 12200 dollardan beramiz. 12200 dollardan berasiz. Naqd pulga. Naqd pulga. 12200 dan. Hali yozishatda negativlar. 20000. 20000 dollarga aylanar ekan. To'g'ri, 20000 dollarga aylanadi. Lekin 5 yilga u. Lekin 5 yilga puli naqd bo'lsa, naqd pulga bemalol aka kelib, xarid qilishlari mumkin. To'g'rimi aka? Albatta. Aka, bu taraflarimizdagi qanaqa aka bular? Bular ham mana avtomati ham bor, mexanikasi ham bor. Mana mexanika yana avtomat. Mana avtomat. Mexanika. Bu tomonda 2 yevro avtomatlarimiz ham bor. Ha, bu taraflarda ham bormi? Bu tomonda ham bor aka. Bular sizdan emas aka? Yo'q. Bularni xudo xolasa endi batlar ochilib qolsa, butlar to'ldirib mashina qo'yamiz aka. Inshaalloh. Xudo xolasa. Mana mana shu 2 yevro bo'ladi aka. Obunachilarga to'g'ri tushuntirsangiz, 2 yevroni orqasi mestarovka bo'ladi. To'g'ri, mestarovka bo'ladi. Ha, diskka qo'yilgan bo'lishi ham mumkin. Saka diskka? Ha. Mana aka 50 km. Maytfoni bor. Skoris richelari qora bo'ladi. Ha, to'g'ri. Men yevro minganman-lekin 2 yevro minganman. 2 yevroda mana aka katalizatori ham bo'ladi. Ha, to'g'ri. Keyin bir joylarda ko'ryapmiz. Yili 2023, lekin 5 probek mashinalarda 12700-800 qo'yib qo'yishi. Ha, 23-yil mashina shunaqa bo'ladi, 1 yillik mashina aka. Albatta. Mana aka ekonomayzerlari. Ekonomayzer faqatgina yevroda bo'ladi. Yevroda variantlar bo'ladi. Buni 4-chi paysasi ham bor, hozir bizning qo'limizda yo'q. Hozir 2-chi paysa yevrosi bor. Naqd pulga 12900 dollarga beramiz. 12900 dollar. Boshlang'ich to'lovi 3100 dollar buni. Oy-moy to'lovi 313 dollardan. Buni nimani? Qarang, bu hozir avtomat bilan nima farqi bor? LTZ bilan? LTZ bilan diskasida. Yo, orqa mestarovka. Orqa mestarovka. Ha, salonda nima bilsiz? Nima bo'lib, stalnoy svet bo'lib turadi. Ha, to'g'ri. Richagida. Yevrolarda tonirovkasi bo'lmaydi aka. Zavodskoy. Ularda bo'ladi hozir. Ularda bo'ladi. Bu 24 mi aka? Aka, albatta aka, bu 3 kun bo'ldi adashmasam salondan chiqqaniga. Aka, salondan qachon ishlab chiqarilganigacha mana bitta yozib qo'yadi. Hamma narsasi chiqadi aka. Gap yo'q. Bu taraflarimizdagichi. Bu ham mexanika ekan-a? Bunimiz mexanika. Mexanika, buni avtomat G2-rang. Buni o'tgan safar nimaga qo'yuvdi? Aksiyaga qo'yuvdi. 2600 dollar bilan. Hamma xarajati bilan mana Jizzax viloyatiga ketyapti. Bugun ishlari bitmadi. Gastisaga bolalar olib borib joylab keldi oilaviy hammalarini. Hammalarini. Tekinmi? Gastisalar ham bizning hisobda. Obyektlari ham bizning hisobda. Hozir naqqa ketdimi yo nima? Cherez bank bo'lib boshlang'ich to'lovi 2600 dollar berdilar. Oy-moy to'lovi 365 dollardan xarid qildilar. Oy-moy, ha? Jizzax viloyatiga ketdi aka. Mana nomerlarni taqib tayyor qilib qo'ydik. Soat 4 larda kelishdi. Afarmilayni qildik. Gaydan borib nomerini oldik. Bo'ldi. Bugun bilsiz, notariusda to'lov tizimi ishlamadi. Ishlamadi, to'ppa-to'g'ri. Gaydan ham notarius ishlamadi aka. Yo'q, u sotilmaydi. Yo'q, sotilmaydimi? Yo'q. O'zim bilan ona. Gaydan ham ishlamadi, xabaringiz bor? Birinchi bitta rabochilarni ko'rsataylikda. Bo'ldi. Keyin avtosalonda ichiga kirib labolarni davom etkizamiz. Labon kirishni urib ketamiz aka. Bo'ldi. Qora bezluklar bu tomonda lekin. Mashinani urib ketaylikmi? Qora bezluk. Gentlelar. Mana. Naqd pulga xarid qilaman deysa, 14.5 mingdan kelib olib ketishaversin. Full bular aka. Full. Maytfoni bo'lmaydi, abezi bor. Luki yo'q. Abezi bor, diskasi bor. Saka diskka ekalar. Mana bitta ko'rsatmam qo'yaman. Mana. Endi gentlelarni ishqozi o'zi biladi aka, buni maqtash kerak yo'q. 3750 dollar bilan oy-moy to'lov 342 dollardan. Bezluk. Oy-moy to'lov qancha? 342 dollardan. Naqd pulga qancha bu aka? 14500 qora rangi, 14300 oq rangi. Faqat luki yo'q xolos. Luki yo'q. Mana luki borlar. Abezi bor. Ha, mana bular aka. Bu bumi? Luki bor ekan. Luki bor. Hamma narsasi bor. Avtomat. Full. Full. Naqd pulga xarid qilaman desa 16500 dollar. 16500 dollar akalar mana. Naqd pulga avtomat. Hamma yo'g'i bor. Toza mashina. To'g'rimi aka? Top toza aka, bexijolat xohlagan nimalarini ko'rsatishursiz. Bu 14300 bezluki. Bezluk aka, qarang, hozir qora bilan oqni narxi bir xilmi?
yok. Kara kımmet var acizce? Kara 200 dolar kımmet. Şunu ayeti bütkü. Ömper mi? 300 dolar. Bu nakt bölge? Nakt bölge. Başlangıç tolu akıge. Aha. 3650 doları. 3600'den böyle. Ha. Afsana tepeden ki genge. Ha ha. 3600 dolar bilen kelişler 342 dolardan. Oyge. Oyge. Mana kela. Xolasiz naqd pulga. Kelasiz. Xolasiz barterga. Bemal ola aka. Naqd pulga. Hali 5 yilda monchaga tushar ekan deydigan negativlarga mana aka tayyor. Tayyor. Naqd pulga ham kelib xarid qilasizlar. Naqd pulga ham aytmayapsizlar deyapti. Aytib ketyapsiz. Har bitta mashinani. Albatta. 14200 dollar deysiz-a? 14300 dollar. 300 dollar. 300 dollar. Faqatgina mikrofoni bilan luki yo'q. Ha endi mikrofon bir nima qilamiz-da aka? Xudo xolasa. Xudo xolasa. Xarid nima qilamiz? Mana aka bu yerda bitta matichamiz bor. Hop. Buni boshlang'ich to'lovsizdan desak bo'ladi. Aha. Boshlang'ich to'lov bankka qilinmaydi. Aha. Faqat afarmilikni xarajatiga xarajat qilinsa, mana kelishsin. Qancha? Bemalol xarajat. So'mda olsa 600 dollar, valyutni olsa 700 dollar xarajat bilan qilib beraman. So'mda ol. Ha? So'mda xarid qilinsa, aha. Valyutnida xarid qilinsa 190 dollardan to'g'ri keladi 3 yilga. 190 dollar. Ha. Aka, naqd pulga olaman deysa 4,5 ming bilan kelib olib ketishaversa 17 yil 263 ming yurgan. Metani bor, 4 yumshoq baloni bor. 17 deyapti. 4 ming qancha dedingiz? 4,5 ming. 4,5 ming bilan mana naqd pulga 2017 Matiz MX akalar mana. MX kansanerim bor. Akalar 600 dollar pulingiz bo'lsa, so'm va 700 dollar pulingiz bo'lsa, dollarlik kursda ham beradi akalar. Ekranda nomer qoldirib ketamiz. Xohlasangiz Spark ham bor aka, mana. Ha, Sparklar bular sotildi. Ha, sotildimi bu? Yo, nomer taqdim hozir bilamiz. Spark, Spark, Spark. Spark 22 na shuni hisoblab yuborchi men uni. Ha, mana akalar. 457 yangi kelibdi. 22 17 ming yurgan. Nech pul bilan chiqyapti? Matizni tanishtirdingiz aka. Boshlang'ich to'lov hozir naqd pulga misol 4,5 mingga olsa ham aka. Ziyon qilmaydi aka. Ziyon qilmaydi. Albatta. 100 dollar natarsda to'laydi misolda 1 million 300 ming. 4 million gayda to'laydi. Ha, Cherez bank qilib olsa ham ziyon qilmaydi. Ha, o'sha holat. O'sha holat, o'sha afarmilikni xarajatiga biz bankda buncha to'laysiz deganimiz yo'q. Ha. To'g'rimi aka? To'ppa to'g'ri. 2650 ga 7 million 257 dollar. 2650 dollarga Sparkimiz. Aha. Oy-moy to'lovi 257 dollardan. Yangi kelibdi, hozir hisob kitob qilishdi aka. Bu yangi. Kraskalari toza, 22 yil 17 ming yurgan, toza. Ega, mashinani yangi mashina olib ketgan, to'lovini qo'ygan. Ha, ha, nima qilib olib ketgan? Barterga olib ketgan, bugun olib qolishgan bo'ldilar. Aka, barterga mashina so'raganlar bormi? Yaxshi ekan balonlari, kraskasi tozami buni? Toza kraskasi. Toza kraska, xolasiz. Mana Spark, bunisi Matiz akalar. Tanlab olasizlar. Bu taraflarimizda Nexia 3larimiz bor akalar mana. Mana 22 yil 35 ming yurgan kraskasi toza G2-imiz. Mana akalar. Boshlang'ich to'lovi 3100 dollar. Oy-moy to'lovi 268. Toza kraskasi. Kraska toza. Yurgani qancha? 35 ming yurgan. 35 ming yurgan akalar. 4 yumshoq baloni bor, Tesla monitori bor. Mana. Ko'ringlar akalar. Mana bu mashina so'ragan obunachilarga aka. Bunga o'zi pul sarflash kerak ham yo'q ekan. Ha, yo'q. Aka, mana kamroq pulga chiqadigani bormi desiz, mana 2000 dollar bilan kelishadi. 2000 bilan. Choko. O'ng tomon arqa eshik bilan krilosda kraskasi bor. Aha. Gazi bor, baloni bor. Qancha bilan chiqadi aka? 2000 dollar boshlang'ich to'lov. 2000 dollar bilan chiqadi. Oy-moy to'lov 224 dollardan. Naqd pulga xarid qilaman desalar 8800 bilan kelib olib ketishaversa. 8800 bilan. Yilning nechchi pulga? 19-yil. 19. Metani bor akalar. Tayyorlar yaxshi. Diska saka diska. Avtomatmi bu? Albatta, avtomat. Avtomat akalar mana. Ko'rsating aka, bemalol obunachilar ko'rsin, kelsin. Mana eshigi bilan krilosda petnosi bor. Ha. Metani ham bor mana. Eshigi ochganingizda mana bunaqa chiroqlari ham bor ekan. Gap yo'q. Mikrofoni ham urishqoq bor aka. Ha, diska bo'lib yotibdi. Hop, Cobalt'imizda nima gaplar? Cobalt'imiz 2022 yil, kraskasi toza, metani bor. Bosib o'tgan masofasi 58000, avtomat. 4-inchi paysi aka. 58427 km yurgan aka. Boshlang'ich to'lovi 2900 dollar bilan, oy-moy to'lovi 290 dollardan. Metani bor, tayyor mashina so'raganlarga. Ha, metani ham bor. 1 so'm xarajat qilmaydi bunga. Tayyor aka mana. Qani, mikrofoni ham bor, konditsioner bor aka. Hamma narsasi bor. Chixol, pullik, lindum hamma yo'g'i bor aka. Abezi ham bor.
Abisormizgacha bor. Hamma narsasi bor. Bemalol kelib, ustalarini olib kelib tekshirtirib, xarid qilishlari mumkin. Aylanib ham ko'rsin. O'rgilib ham ko'rsin. Mana pulga qancha qolib ketamiz aka buni? Naqd pulga mana aka bu mashinamizning nomeri 500 bo'lsa, Cobalt oq toza. Naqd pulga bo'lsa 11900 ga kelib xarid qilasan aka. Yili 21 mi? 22. 22 mi? 22 metani bilan. Ana akalar. Kelinglar, ko'ringlar akalar. Hali 20 mingga tushadi degan odamlarga mana shu pullari bo'lsa, bemalol kelib, naqdga ham sotamiz. Ha. Faqat kelinglar. Sharoitiga qarab olamiz. Sharoitiga qarab. U negativ yozish shart emas. Hammani o'ziga yarasha nimasi bor aka. Gap yo'q aka. Mana 2024-yil. Aha. Yurgan bu, ha? 16000 yurgan. 24-yil avtomat korobka, propani bor, Tesla Tesla monitori, start stopi, multiroli, video registratori, propani ham bor. Qo'shimchasiga. Qo'shimchasiga. Buni nechi pul bilan chiqarasak aka? Buni chiqarib yuboramiz aka. Aksiyalari ham bormi aka bu taraflarda? Xudo xolasa sekin kelyapmiz. Mana Nexus 3 ham 2000 bilan chiqyapti, ko'rdingiz. Cobalt'imiz tayyor 24 mashina. Bosib o'tgan masofasi 16500 km. Propanigacha bor. Boshlang'ich to'lov 3000 dollar, oy-moy to'lov 313 dollardan. Naqd pulgacha aka. Naqd pulga 13 mingga beraman aka. 13 ming dollarga 24 Cobalt so'raganlar bor. Tayyorini so'raganlar. Tayyor. Sal diska saka diska, Tesla monitor, video registrator, multiroll orqasiga propan 48 talikdan ulab qo'ygan ekanlar. Pulilar bo'lsa kerak, adashmasam aka. Bo'ligi ham bor aka mana aka. Faqat akalar kelinglar. Ko'ringlar, rollarini ham ko'rsatib vaqt qo'ysiz. Multirolli, Tesla monitori, hamma narsasi tayyor aka. Mana akalar. Ruligacha multiroll akalar. Kondisionerlari bor, avtomat, start stop nimalari ham. Tayyorlab qo'ygan ekanda aka buni, ha? Tayyor qilib qo'ygan aka. Tayyor qilib qo'ygan. Xudo xolasa kimga nasib qilsa maza qilib minib yuradi. Aka mana Gentra so'ragan obunachilarga 2000 dollar bilan. 2000 dollar bilan. Avtomat 3 yilga chiqadi. Aha. Xudo xolasa 2000 dollar bilan avtomat korobka tepasida lyuki bor. 2017-yil. Benzin 156 ming yurgan. Mana mashinada petnosi bor mana. Quyoshda ham ko'rinadi mana. O'zi ko'rinib turibdi. Mana ko'rin bilinib turibdi. Kelgan odam bemalol ko'rishi mumkin mana. Rangi sal o'zgarib qoldi. Aha. Boshlang'ich to'lov 2000 dollar bilan chiqardi. Bitta bor-a buni? Bu benzinda aka. Ha, benzinda. 2000 bilan chiqadimi aka? 2000 dollar bilan kesinlar. Naqd pulga xarid qilaman desa 150 6000 yurgan. Aha, naqd pulga qancha qilib berasiz? 10400 naqqa. 2000 dollar bilan kelgan odamga 396 dollar, 395 dollardan 3 yilga. 3 yilga. 2000 dollar bilan kelganga. Bemalol kelib ko'rib xarid qilishlari mumkin. Akalar, bu yerda hamma mashinadan bor. Gentra so'raysizlarmi, Cobalt so'raysizlarmi, Nexus 3 so'raysizlarmi, Spark so'raysizlarmi, Nexus 3 so'raysizlarmi, Tracker so'raysizlarmi, xullas hammasidan bor. Xohlasangiz rabochiy mashina olasiz. Xohlasangiz yangi nolovka yoki mana bunga o'xshagan tayyorlab qo'yilgan 10 km yoki 10 ming 20 ming km yurgan Cobalt'larimiz ham bor. Bir tiyin rasod qilmaysiz, faqat minasiz. GCV rangi 2019-yil, bagajda kraskasi bor, 64 ming yurgan benzinda. Aha. Boshlang'ich to'lovi 2450 dollar, oy-moy to'lovi 285 dan. Ha, bu ham avtomat. Avtomat korobka. Kraskasi nechi foiz buni? Bagajda bor. Bagajda bor xolos. Strashni emas. Yo'q. Mana mana bu mashinamiz 2000-ku aka, ha, narga bilan, ha. Uchov ham bir xil aka. Yilida farqi bor. Yilida farqi. Yurgan masofasida farqi bor. Narxida, boshlang'ichida farqi bor. Mana mashinalarni solishtirib bemalol. Aka keyin palonchida arzon, pistonchida arzon deydi-da, hammada arzon. Albatta. Mashinani solishtirish uchun mana 2023-yil mashinami? 5 probekmi misol? 5 probek, oq rangimi, oq rangi bilan grafit solishtirish kerak. To'ppa to'g'ri. 5 yilda qanchaga tushyapti? Nima bo'lyapti? Hammasini hisoblab turib, olib kelsa solishtirsin. Kilometr ko'p bo'lsa ham farq qiladi. Albatta, hozir mana shunda 23-yil mashinam, bu ham 23. 23. 707 ekan 35 ming yurgan. Bu ham 23. Narigim ham 23 da. U ham. Hozir boshlang'ich to'lovi bilan mashinaning tan narxida farqini ko'radi. Lekin kraskasi toza. Bosib o'tgani 35 ming. Bosib o'tgan masofasi 12 ming. 12 ming. Ha, metani bor, metani bor. Mana o'zimdagi mashinaning farqi. Qani bitta narxi nima ish tekchak ekan? Bunisi 35 ming yurgani boshlang'ich to'lovi 3,5 ming dollar. Aha. Oy-moy to'lovi 367 dollardan. Bosib o'tgan masofasi 35 ming, kraskasi toza, 4-inch pakalikning metani bor. Naqd pulgacha aka. Naqd pulga bunisini 15 ming dollarga beraman. 15 ga berasiz aka. Afsona TV'dan kelganlarga 14900 dollarga berib yuboraman aka. Javob aka. Gap yo'q. Afsona TV'dan keldim. Naqd pulga 14 ming, naqd pulga aytayapman aka.
Aka sizlarda bitta farqlaring bor kredit mashin avtokreditchilar bilan. Plus taraflaringda aytib o'tib ketaman. Barterlaring bor-da. Mashina olib kelsa, eski mashina olib kelsa, nimasi bor? Balol kelib ko'rib, nima qil? Aka grafikni ham olib kelsin. Aylan. Men aynan menda arzon demayman, hammada arzon. Bozorlarni ko'r. Bozorni ham ko'rsin, atrofimizda hamma avtosalonga kirsin, grafikni qo'lga ushlab turib, 5 yil to'laysizlar. Bemalol kelib, u avtosalondan ham, biz avtosalondan ham hamma bilan solishtiringlar. Kimdir bor 100 dollar to'lash bormaydi. Topqa to'g'ri. Hamma meniki zo'r deydi. Albatta. Men ham chiqib meniki zo'r. Yo'q, hammaniki zo'r. Faqat solishtirib, uyda bir achiq ko'k choyda damlab, bir ichib, solishtirib ko'ringlar. Mana aka 23-yil Gentra'miz. Bu nechi bu? Bu 20. 20. 127 ming yurgan, orqa chap tomon krilosda adashmasa chapda yo'yinda petnosi bor. Orqasida haliga pet bombasi deydimi, gazi bor. Gazi bor, video registrator bor ekan. Video registrator. Zadni kamerasi bor ekan. Baloni bor. Tayyor mashina xohlaganlar uchun aka, boshlang'ich to'lovini ham xohlasa buni Instagramga qo'yib yuborsangiz ham bo'laveradi. Xo'p, temir metani bor. Metani bor. Bir yuziga metdimi yurgan. Naqd pulga kelsa 11800 ga beramiz aka 2020-yil. Agar Cherez bank xarid qilaman deganlarga 2300 dollar bilan kesillar. Oy-moy to'lov 305 dollardan. 305 dollardan akalar. Naqd pulga qancha deysiz? 11800 dollar. 11800 dollarga akalar avtomat korobka. Gazlari bilan tayyor mashina, lyuki ham bor. Metani bor, lyuki bor, nima deyapti akalar? Aka mashinani kelib yurib bosib o'tgan masofali mashinani bemalol mana tomonda orqada keng joy bor. Tez draf qilishaveradi orqa tomonda. Aylantirib, aylantirib minib ham ko'rishaveradi. Haliga mana buni bozorda hali g'isht ustida turadi-yu, g'isht ustiga chiqarmaymiz. Asfaltda turaveradi. Asfaltda turadi. Bemalol minib ko'rib, haliga sotib olib hamma yo'q bo'lgandan keyin minmaydi. Boshda minib ko'rib, ma'qul kelsa xarid qilsin. Yurib bosib o'tgan masofali mashinalarda. Kim to'lov qilaveradi aka? Bemalol aka. Mana aka 2023. Tayyor mana chixollari bilan. Boyagi ham 23 edi, lekin boshlang'ich to'lov bunda ko'proq. Sababi bosib o'tgan masofasi kamroq. Bilsiz, masofa kamroq bosganlari sal narxlarida farq qiladi aka. Avtomat 23 12 ming yurgan. Chixol pollik. Metani ham bormi aka buni? Aka, metani ham bor buni ham. Metan gazi bor. Hop. Qancha so'rayapsiz buni birodar? Boshlang'ich to'lovi 3950 dollar, oy-moy to'lovi 367 dollardan. Tayyor Gentra so'raganlarga mana aka balonlari ham. Yangi balon. Yangi balon, to'rt yumshoq balon aka. Yumshoq balon qo'yib qo'yilgan. Aka oladi. Bir pul sarflamaydi ekan-da. Xarajatsiz bunga ham 350 ga ham, narigisiga ham tayyor. Kilometrlari kam ekan-da bulardagi. Ha. Ezilmagan deydimi shu narsa? 12 ming. Bunisi 20-yil. 127 ming yurgan, narigisi 35 ming, lekin ekala chekkadagisi 23 yili. 20. U ham 23, akalar bu ham 23. 35 ming yurgan. 35 ming yurgan. Aka hozir adashmasam yaqinda Gentra berdi. Aha. U 24 bo'lib chiqdimi shunda? Yo'q. Aka bugun salondan olib chiqsangiz ham. Aha. Har bitta yilda rassishovkasi bor. Bor. Harfda ajratib qo'yilgan. Ha, harf bilan. P A degani 23 P bilan. P. P Damaslarda PP chiqqan 23 lar. Hozir RP chiqyapti bilsiz 24 bo'ladi. Har bitta yilda o'zini NA bo'lsa misol, Gentralarda NA, Nexialarda NA, Cobaltlarda NA, bu 22 degani. 22. Birkasi bo'ladi. Birkaga qarab ajratiladi. Birkaga qarab ajratiladi. 23-yil bo'ladi. 24-yil Gentra yo'q aka. Texpasportda bo'lishi mumkin. Qaysini? Buni salonimizda ham nima desa bo'ladi. Mana nomerlar kiydi. Uka. Ha, uka mana akalar. Aka uka. O'shanchi mana uka deb qo'yasiz. Ukasizda? Albatta, ukasiman aka. Ekinok sovg'a bo'lgan aka. Padarka u aka. Padarka do'stdan. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Gap yo'q. Mana a'zo bo'lanchilar, tanlab olaverasizlar. Bemalol, bexijolat kelasizlar aka. Har kuni yangi mashinalar bor. Aynan shu mashinalar bilan cheklanib qolmaganmiz. Akalar, bitta narsa aytib o'taman. Mana bu eshik bu yerda. Chiqamiz, kiramiz, bankga chiqib ketamiz, notarius ham shu yerda. Hamma yo'q shu yerda akalar. Hamma narsa mana shu yerda bitadi. Mana buni qaranglar, bu Cobalt'larni qarang. Cobalt mexanika aka, mana olov bo'lib turibdi. Basingizlar deyapti. Keling. Mexanika. Zavodskoy tonirovka aka, ha? Aha. Mexanika bu nechi pul endi aka bu? Magnitofoni ham bor shekilli. Naqd pulga 12200 dan kelishaversin aka, afson. 24. Mana aka R. Mana shu ustiga kelib qoldi, mana R. Hozir Gentra'ni ustiga borganimizda ko'rsataman mana R. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Mana zavoddan chiqqan sanasi ham 0424. Gaz bor ekan buni. Gazmi?
Bu bespravek gaz deganda rangi oq degani. GBO desa qora bo'ladi. Qora bo'ladi. GK2 bo'lsa mokir asfalt bo'ladi. To'ppa-to'g'ri. GCV bo'lsa delfin svet bo'ladi. Har birta nimani o'zini nimasi bor aka. Bu tepani ham qarang aka, hammasi har xil rangda bo'libdi-ku, ha? Ha, endi aka, aka-uka avto. Mana aka, pul topar mashinamiz. Mana shu bitta Gentra'miz qolib ketibdi bu. Mana g'ishtni ustidan tushirib bemalol tezdirab qilishaveradi. Ha. Mana bunisi bespravek. Aha. Qora bayir, lyuklari bilan. Aka bilsiz, baka o'y qayiladigani kam chiqqan. Ha. Mana shuni baka o'y qayiladi. Superlardan menda kim? Ha, faqat mayitfoni yo'q, aytib qo'yay. Faqat baka o'y qayiladigani bor mana. Ha, endi bitta obunachi. Kimdir qidirib yurgan bo'lishi mumkin. Ha. Unga qo'shib beramiz aka. Qo'shib berasiz endi obunachilarga aka. Naqd pulga 16900 ga kelib xarid qilishaveradi bespravek. Aha. Boshlang'ich to'lovi 5000 dollar bilan lyukligi. Lyukligi, avto 5000 dollar bilan puli. 367 dollardan 5 yilga. 5 yilga. Agar buni akalar 5 yilga olib turib, 3 yilda olsangiz, 3 yillik foiz olinadi. Albatta aka. U narsani bank bilan nima qilinaveradi. Bunisi 23-yil 4500 km yurgan. Aha. Mana chexollarini, ichlarini bemalol ko'rsatsangiz bo'ladi. Tayyorini so'ragan, qora jentra so'raganlarga aka. Qora jentra mana mana aka. Start stop aka. Start stop. Avtomat korobka. Mana chexollari, poliklari. Eng qizig'i aka metani ham bor, 908 pulti ham bor. Ha. To'rti yumshoq baloni ham bor. Mana. Bosib o'tgan masofasi ham 4500 yurgan xolos aka mana. Metani ham bor. Yangi mashina so'raganlarga boshlang'ich to'lovi buni ham 5000 dollar. Aha. Oyma-oy to'lov 367. Faqat tayyor mashina so'raganlarga aka. Bir tin sarflamaydi. He, xarajatsiz. Ko'ring aka mana bu yangi balon qo'ygan. Bo'lavordi. Turibdi. Pulligi ham normal ekan, ha. To'rtta eshigi shumkasi ham bor. Shumka ham bor ekan, ha. Keyin qarang, bu tan narxi qancha bo'lyapti shunda? 17000. 17000 dollar. Tayyor mashina. Qancha yurgan dedingiz buni aka? 4500. 4500 yurgan. U nolovka nargisi. Bu nolovka aka. Bunga sarflaydi lekin. Buni oladi. Metan qo'yadi, poli qo'yadi, balon qo'yaman. Kimdir xohlaydi, tayyori bormi? Mana tayyori. Ha. Kimdir qidirib yurgan. 4500 lekin probek bas aka. Ha, buni lekin bakoy qayilmaydi. Zavodskoy qayilar ichkaridan aka. Buni kichi aka. Bunda bakoy qayiladigan yo'q. Bu mana labomiz aka. Buniki qayilmaydi aka. Mana aka. O'zimiz, ha? O'zimiz. Bo'lavoradi. Pul topar mashinamiz. Mana azobunacha 24 0 probekda. 0 probek, labo. Labo so'ragan akalarimizga. Naqd pulga 8100 dan. Naqd pulga. Xudo xolasa treylerda yana kelyapti aka. 8100. Bemalol kelib xarid qilishaversin. Cherez bank qilib olaman degan obunachilarga 2550 dollar bilan. Afsona TV'dan kelaman desa 2500 dan. Afsona TV'dan ko'rib keldim desa 2500 dollar, oyma-oy to'lovi 193 dollardan. Ana akalar. Bemalol kelib xarid qilasizlar aka. 8100 dollardan naqd pulga akalar. Labo. Labo. Mana bu avtosalon akalar. Aka-uka avtosaloniga bemalol kirib kelaverasizlar. Oilaviy salon bu aka. Mana kelaverasizlar. Mana kelinchi aka. Ko'ring, oilaviy akamga. Mana hamma inson bor. Do'stimga. Do'stimga. Onajonimga, qizimga, o'g'limga, hammasiga bor akalar. Aka, kimdir niyat qilib otasiga, yaqinlariga nima niyat qiladi-da, to'g'rimi? Albatta, aka. Mana aka, chiroyli qilib bantiladi, o'rab, nimalarni yopishtirg'izib, chiroyli qilib beramizmi aka? Beramiz. Obunachilar, xudo xolasa, mana shu aka, shuni berasizmi aka? Beramiz. Bo'ldi aka. Tayyor qilib o'tganda Damas xarid qildi akamiz. O'g'limga degan yozuvni yopishtirdik, bantilarni qo'ydik, chiroyli qilib ketdi. Chinozga minib ketdilar. Juda xursandlar. Das o'ziga o'zi sovg'a qildi. O'zimga yozuvni bering dedi, lentani bering dedi, qilib berdik. Olib ketishga albatta aka. Mana. Mana qaranglar, voy beton, beton qo'yarsizmi aka buni? Yu. Bu nechta bo'y aka bu? 100 talik. 100 talik. Mana aka, nimani yaxshi ko'rganlar, hali operativni yurishni xohlaydiganlarga. Urush qog'idan ekanda aka. Ha, mana anaqa antennalari ham bor aka. Buni yaxshi ko'rganlarga. Mana azobunachilar. Mana buni qaranglar. Ko'rinami bu? 2022 yil jentramiz aka, to'rtta yumshoq baloni bor. Benzinda yurgan, bosib o'tgan masofasi 16000. 16000 bu aka. 16000 yurgan, bosib o'tgan masofasi. Aha. 15000 ekan, 16000 ham deng. Naqd pulga 14500 kelib xarid qilishaveradi. Buni? Bemalol. 2000 necha dedingiz? 22. 2022 naqd pulga 14500 dollar. 14500 dollarga xarid qilishingiz mumkin aka. Avtomat korobka, polni tonirovka, metani bormi? Metani yo'q, benzinda aka. Endi polni tonirovkada yurib, endi uyatilsa kerak metanda yursa.
Antinalari bilan. Mana. Boshlang'ich to'lovi 3600 dollar bilan. Boshlang'ichi. Aha, oy-moy to'lovi 345 ta. Yili 22 yil. Ha. Gap yo'q lekin. Mashina haqiqiy katta bo'ladi, katta qilgan bo'ladi. Haqiqiy orzu qilgan odamlar mashinasi ekan. Oppoqqina aka. Biz ko'p yuramiz bu nimada kilometrni ko'paytirib qo'yamiz aka. Bo'laveram aka. Juda mazza qildi. Havas qildi mashina. Gentra deganlar bitta like bosib qo'yamiz akalar yoki Cobalt deganlar, Cobaltinglar, Gentra deganlar Gentra deb qo'yinglar qani. Mana aka hali yil bo'yicha. Aka bitta narsa qilaylik, keling bo'lmasa. Cobalt yaxshi ko'radiganlar bitta kommentariyaga Cobalt yozsin. Aha. Gentra yaxshi ko'radiganlarga Gentra. Keyingi videomizda bonus qilib berasiz. Qaysi biri ko'p to'plasa, o'shanga bonus. O'shanga bonus qilamiz aka. Bo'lardimi aka? Birinchi mizozga qanaqadir bonus qilib bering. Mazaq. Bunda qanaqadir emas, zo'r bonus qilib beramiz aka. Albatta aka, bilinarli darajada qilib e'lon qilamiz. Kim yutib kelsa, albatta aka. Mana yil bo'yicha aka. Ha. 22. Ha, yakinda bu aka. Albatta aka. Unisi RA 24 edi. Ha. Cobaltlarni ham. PA'si 23 hisoblanadi aka. Bemalol ishga qarab turib, tex pasportni olib, orqasida ko'rinadi. Bemalol ko'rishlar mumkin. Hozir nima qilib qo'yapti-yu, baribir tex pasportni almashtirganda 23 qolaganda aka. Endi 24 qolyapti. 23. Mana yetta bilsangiz, Yunusobod gayiga borsangiz, yilib bo'ladi, mana yetta harfi turadi. Qaysi yili, qaysiligi. Hamma narsani. O'tkazib turganda, o'tkazayotganda nima bo'ladi? Keling bo'lmasa bir narxlar bilan tanishtirib o'ting bularni. Qaysi mashina? Mana mexanika aka. 2023 yil, oq Gentramiz. Hop. Toza ekan. Toza. 1200 km. 1200 km yurgan. Gap yo'q. Aka, yana bitta narsa, mana yurib kelgan mashinalar bor, to'g'rimi? Bularda probegiga ko'proq shubha qiladigan obunachilar bor. Kelishsa o'zimizda kompyuterlarimiz bor. Skanmatif degan apparatimiz bor, tekshirib beramiz. Mashina mashinani ochsangiz ham, tablosi 63. 63 km turdi. Lekin kompyuterda biz tekshirsak 1200 km. Uni kim qilgan, nima qilgan, hammani o'zining vijdoniga havola. Biz aytib sotamiz keyingi olgan mijozga. Buni yozib qo'yganman. 1200 km yozib qo'ygan. Menga bilan chiqarib beramiz aka buni. Buni naqd pulga bo'lsa 13 mingga beraman. Naqqa. Naqd pulga 13 mingga beraman aka. Mana akalar. Cherez bank 3200 dollar bilan oy-moy to'lovi 308 dollardan 5 yilga. 5 yilga. Mashina toza. Toza. Bitta aybi shu probegi. Ya kraskasiga ham javob. Bo'lardi. Bemalol keldi. Cobaltimiz gekik rang. Aha. 5 probek. 5 probek, avtomat. Avtomat. Full ha bu aka. Full. Tashqarida ham aytib o'tdik. Aha, o'shandan ha bu aytgan. Xuddi o'shandan aka. Voy voy. Mana boshlang'ich to'lovi. Hidini qarang ha buni. 3300 dollar bilan aka. Bemalol kelib xarid qilishaveradi. Oy-moy to'lov. Yumshoq aka Cobalt ha. Juda ham yumshoq mashina. Gentraga qaraganda Cobalt yumshoqmi? Fikringiz. Yumshoqli tomondami? Yumshoq bo'lmang aka. Equinox yumshoq bo'lmang aka. Yo, Equinox yumshoq emas. Yumshoqli bo'yicha Cobalt yumshoq. Ha. Yurish bo'yicha Gentra zo'rda. Yerga yotadi-da o'sha. Ha, ana. Buni qancha qilib berasiz aka? Bo'pti, xo'p. Maqtadingiz. 3300 dollar. Ha, boshlang'ich to'lov. Oy-moy to'lov 313 dollardan. 313 dollardan. 3300 lik ichida hamma xarajati ichida aka. Nomer, tex pasport. Nomer, tex pasport. Naqd pulga xarid qilaman desa, G2 rangini 13150 dollardan kelib bemalol xarid qilishaversan aka. 13150 dollar. Bir dona emas. Bemalol. Oq ranglarini boya aytib o'tdim aka. Narxini aytib o'tdik. Hammasini. Mana Damas, pul topar Damasimiz. Oilaviy aka. Oilaviy Damasimiz. Bu zavodskoy tonirovka. Zavodskoy tonirovka, 20 motor, 5 probek. 20 motormi bu aka? Albatta aka. RP aka mana, 20 motor. RP. Nasi PP bo'lsa 23. Probek 0 ekan aka. MP bo'lsa 22 bo'ladi. MP bo'lsa 21 bo'ladi. LP bo'lsa 20 bo'ladi. Har bitta yilda o'ziga yarasha anaqasi bor. Bor aka. Mana aka, Damasimiz. Boshlang'ich to'lovi haliga bir xilgi joylarda ko'rib oldim. 2000, 1300, 1500 ham ko'rdingda Instagramlarda. Keyin telefon qilsangiz, u bankka to'lanadigan pulingiz. Undan tashqari yana xarajatlaringiz bor. Yolg'on ma'lumot qo'ymaymiz. Bo'lishi. Boshlang'ich to'lovi 2500 dollar bilan, oy-moy to'lovi 193 dollardan. 193 dollardan 2500 dollar to'lov qiladi. Oy-moyiga 193 dollardan to'lov qiladi. Naqd pulga xarid qilaman desa 8300 dan kelib, bemalol olib ketishaversin. 8300 dollar. 8300 dollardan. Sira zafar bina qilib beramiz, buni chiqib ketishaver. Tushib bermaysizmi aka? Naqd pulga juda chiroyli naqda beryapmiz. O'zimizga 8000 300. Ha, uni aytmay qo'yaring endi, o'zingizga kelganda aka. O'sha o'zimizga kelgan bahoy ekan bu tani.
Bo'ldi. Ha, kelsa endi mijozlar kelsa tushib berasiz endi, ismi rasmini qilasiz endi. Xudo xolasa kelsa naqd pulga xarid qilaman desa, chiroyli qilib beramiz aka. Qilib berasiz. Avtokredit qilib olaman desa ham, unda aka hech kimni qaytarish yo'q. Qaytarish yo'q. Kelsa viloyatdan kelgan mijozlarimizga aka, gasnitsa yotoq masalalari nima bo'ladigan bo'lsa, gasnitsa bilan ta'mirlab, o'zimiz xudo xolasa chiroyli qilib, o'zimiz joylab, biz hisobdan kuzatib qo'yamiz. Kuzatib qo'yamiz. Obet ham biz hisobdan. Obetlarimiz ham tashkil qilingan. Mana shu yerda choy, kofe, hamma narsa ichib chiroyli bo'lib tursa, xudo xolasa chiroyli qilib yetkazib beramiz. Trekkerimiz 20 LS paysiz. Aha. 23-chi yil aka. Yili 23 akalar. Eltizmi? Eltizi ekan. Adashpa. Bu hozir keldi-da aka bu. Yangi keldi. Aha, yangi keldi. Hop. 2023 yil bosib o'tgan masofa 8000 km. Boshlang'ich to'lovi $5,100, oy-moy to'lovi 380 dan 5 yilga. 5 yil. Oq toza. Toza. Naqd pulga qancha aka bu? Naqd pulga $17,500 aka. Naqd pulga akalar $17,500 LTZ lyuki yo'qdan akalar. Lyuki yo'q. Avtomat korobka, kraskasi toza, 8000 yurgan xolos. Endi kesalaring qorasidan olasizlarmi, oqidan olasizlarmi? Ranglari bor, endi bir ichkariga olib kirib qo'ygan shu ekan akalar. Mana qizingizga mabodo sovg'a qilsangiz ham, lekin ko'pchilik mashinadan shundan minad ekan. Kecha mahallada ham bittasi mash qiziga shundan olib berdi. Ana X3 qizlarga ham udobni. 22 ekan. Gabariti 22, metani bor ekan. 35 ming yurgan ekan. Boshlang'ich to'lovi $2,700. $2,700. Oy-moy to'lovi $288. Bu monitorlar bor ekan mana. Mana akalar ko'ringlar. Konditsionerlar ishlaydi. Hamma yo'q ishlaydi akalar. Tutun yumshoq baloni ham bor. Albatta aka. Salonga kelsa aka, har bitta mashinani grafiklari. Metani ham bor aka. Metani ham bor ekan, bo'ldi. Chexollar qoladi o'zida. Hamma narsasi o'zi bilan keldi, o'zi bilan ketadi. 35000 probek. Hop. Kelsa probeklarni ham tekshirib beraveramiz. Kraskalarga xohlasa ustalar olib kelib ko'rsatib nima qilishlari mumkin. Kraskasi bor mashinalari kelganida kraskasi bor deb tanishtiriladi, yo'g'ini yo'q deb tanishtiramiz aka. Grafiklarida summa kredit qancha qo'lyapti? Boshlang'ich to'lov necha pul beryapti? Boshlang'ich to'lovidan afarmileniya xarajatiga necha puli ketyapti, necha puli sug'urtasiga ketyapti, necha puli konsaltingiga to'layapti, hammasi bo'yicha batafsil zo'r ma'lumot beriladi. Kelib grafikni chiqartirib olishmasang, choy kofeni ichishi mana shu taka. O'tirib birdan dildan suhbat qilishib ketsa ham rozimiz aka. Mashina olmasa ham. Mashina olmasa ham. Bizdan grafikni olsin, dar salonga kirsin, undan olsin, yana kimdandir bozordan ham olsin, uyga borib bemalol o'ylab, keyin kelib xarid qilsin. Bu 5 yil to'laydi. Albatta. $100 $200 olsa, arzon olsa ham o'ziga foyda. O'ziga foyda. Shu 24-yil 5 probek mashinami misol? Cobalt. 24mi? Hammada o'sha Cobalt bir xil. Ashlarda narxini solishtirib oladi xolos. Masofali mashinaning narxini solishtira olmaydi aka. Gap yo'q aka, mana obunachilarimizni xudo xolasa xafa qilmaysiz. Xudo xolasa aka, cho'tki narxlar qilib beramiz. Aka, mana videoda joylaganingizdan keyin, bugun mana 14-may, videoda joylaganingizdan keyin ertasi kuni kelishganda yana yangi mashina kelishi mumkin. Undan ham yangi. Yangisi arzonroq pulga chiqadigani kelishi mumkin. Call centerlarga bog'lanishsin, bemalol bilib, bemalol xarid qilishlari mumkin aka. Bo'ldi aka, sizga ham kattakon rahmat. Xudo xolasa yangi videolarimizda, yangi video roliklarimizda bir chiroyli bonuslar qilib berasiz. Undan tashqari keladigan insonlarga aytganimizdek, hozir video davomida aytdingiz, bonuslar hamma narsa bo'ladi aka. Ularda ham hozirgi aytib o'tgan grafikimizda gastinstalari, hamma narsalari bizni bo'ynimizda. Mabodo ishlari bitmay qolib ketib qolsa, har bitta mashinamizga polik solib beramiz aka. Ichida. Ha, alohida $500 $600 olmaymiz bonus uchun. Qo'shimchasiga. Qo'shimchasiga. Bo'laveradi. Bo'laveradimi Islom aka? Albatta, albatta. Mana akalar kelaverasizlar, adresni bildiring, ekranda 3 nomer Afsona TV'dan ko'rdim deb bemalol qo'ng'iroq qilsalaring bo'ladi. Kelishdan oldin akalar bitta nima? Bitta telefon qilib. Aka, yana bitta narsani aytib o'tib ketsa, kelishdan oldin Telegram nomerlarimizga pasportlarini tashlasa, har doim aytganmiz oldingi videolarda ham, kreditning istoriyalarini tekshirtirgizib, kelgunlarigacha hali kelib, men faloncha akamga kredit olib bergandim, kredit istoriyam yomon edi deb bo'lmasliklari uchun bemalol pasportlarni tashlasin call centerlarga, biz tekshirib beramiz. Xudo xolasa o'shandan keyin yo'lga chiqib kelsa,
juda ham maqsadga muvofiq bo'ladi. Islom aka, sog' bo'lasiz. Qimmatli vaqtingiz uchun rozi bo'lasiz aka. Obunachilar ham rozi bo'lsa. Xo'p. Rahmat.